بسم الله الرحمن الرحيم. توفيق ذاهب إلى المدرسة. توفيق مكتبك باريابت ديجان موزو. بو يردا اسم فاعلجا حاضرجا زمان معناسا برلادة. لغتلار بلان تانشب علامز. انتقاد تنقد قلماق. سير باغج batinkani ipi, hallun yechmoq, iqtidaun iqtido qilmoq, ergashmoq, tahqirun tahqirlamoq, kamsitmoq, muhofazatun muhofaza qilmoq, saqlamoq, addun sanamoq, itti'azun vaz nasihat olmoq, hamlun ko'tarmoq, ba'da an kataba yozganidan keyin. Qolatil ummu sabahan li ibniha tawfiqin antal ana zahibun ila al madrasa. Aytdi oyisi ertalab o'g'li Tawfiqqa, sen hozir maktabga borasan. Fata'ala li'anzura hal takunu siyabuka nazifatan. Kelchi, ko'rayin kiyimlaring tozamikin. Va lamma taqaddama akhadhat tan taqiduhu jayidan. Tawfiq kelgach uni yaxshilab tekshira boshladi. Demak, lug'atimizdagi tanqid qilmoq bu yerda tekshirmoq ma'nosi ham bor ekan. Bu yerda tekshirmoq ma'nosida ekan. Summa qalat lahu la yaliqu bika an tadhhaba ila al-madrasati qabla an taghsila wajhaka wa yadayka wa tumashshita sha'raka. So'ngra oyisi dedi: loyiq bo'lmaydi senga maktabga bormoqliging. Yuzingni yuvmasdan oldin, ikki qo'lingni yuvmasdan oldin, sochingni taramasdan oldin. Unzur ila hizaika fa inna sayrahu mahlulun va ila ridaika fa innahu wasikhun. Qara tuflinga, uning bog'ichi yechilgan. Ustki kiyiminga qara, u kir. Inna awwala shay'in yajibu alayka amaluhu sabahan huwa an takuna nadhifan. Albatta, senga vojib bo'ladigan birinchi ish ertalab toza bo'lmoqliging. Faqtadi biwalidika fi zalika. Bu narsada otanga ergash. Ala ta'lamu yabni anna wujudaka fil madrasati ala hadhal hali yu'addu tahqiran li muallimika. Bilmaysanmi ey o'g'lim, maktabga bu holatda borliging muallimingni tahqirlash hisoblanadi. Tahqirlash sanaladi. Ama indaka al-ashya'u al-lazimatu lil-muhafazati ala an-nazafati. Poklikni saqlash uchun lozim bo'lgan narsalar senda bormi? Fa hunaka at-tastu wal-ma'u was-sabunu wal-minshafatu wal-mishtu wal-furshatu. Mana bu yerda tog'ara, suv, sovun, sochiq, taroq, chutka bor. Fatta'aza tawfiqun bi kalami ummihi. Tawfiq oyisini gapidan pandu nasihat oldi. Va ada ila hujratihi va xonasiga qaytdi.
وبعد أن غسل وجهه ومشت شعره ونظف غذاءه حمل كتبه وذهب إلى المدرسة كما رأيت في السورة. Yuzini yuvganidan keyin va sochini taraganidan keyin tuflisini tozaladi, kitoblarini ko'tardi va maktabga ketdi, suratda ko'rib turganingizdek.